Bugundan boshlab siz dorixonalarga qadam bosmaysiz. Hozir sizga shunaqangi mahsulot ko'rsatamiz, umuman dori olmaysiz. Lime Shot Sasuriya, tarkibida sasuriya guli bor. Sasuriya guli Tibet tog'larida yer sathidan 4000 metr balandlikda 4 yilda bir marta 40 gradus minus ob havoda gullaydi. Organizmdagi shlak toksinlarni tozalaydi, gijja parazitlarni qopi bilan tushiradi va qabziyatda eng zo'r yechim. Ichida 15 dona bo'ladi, narxi 420 ming so'm. Nima uchun Double G? Chunki tarkibida ikki xil mahsulot bor: qora imbir va kungurut. Bugungi kunda immunitetni mustahkamlovchi yer yuzidagi birinchi o'rindagi mahsulot hisoblanadi. Hattoki shifosi topilmayotgan onkologiyalarni ham oldini olish uchun bemalol qo'llansa bo'ladi. Narxi 500 ming so'm. Cafe 7, o'rtoqlar, arabika qahvasi, imbir bor, mana mangust po'chog'i bor, Himalay tuzi bor, asal, mayiz, xurmo. O'rtoqlar, buni ichgan odam boshqa kofe icha olmaydi. Xohlasanglar, xuddi shuni choyli varianti bor. Tarkibida Malayziyani sutli choyi bor. Narxi 270 ming so'm. Aktiv mango energiyani oshiradi. Har xil tabletkalar ichib yurmaysiz. Energetik ichishingiz ham shart emas. Yozda salqin ichimlik qilasiz, qishda shamollaganda ichsangiz ham bo'ladi. Buni ichgan odam qaytib kasal bo'lmaydi. Ichida 15 ta paketcha bo'ladi. Narxi 300 ming so'm, o'rtoqlar. O'rtoqlar, bu mahsulotlarning hammasi Malayziyada ishlab chiqariladi. Poverji BioRich do'koniga kelasiz. Ushbu mahsulotlarni xarid qilganingizdan keyin xarid chekini olib, mumkin mobil ilovasidan skaner qilsangiz, 6% keshbek olish imkoniyatiga ham ega. Manzil qayerda deysizmi? Manzil Bahodir 21, ya'ni Seoul Moon asosiy liftni ro'parasida. Next tomondan kirib kelganingizda chap qo'l tomonda joylashgan.